Omine elektron jurnaliga ko'plab internet foydalanuvchilar tomonidan qiziqish bildirilganligi va mushtariylarning talab va xohishini inobatga olgan holda jurnalning bosma shakli nashrga tayyorlanib, chop etish ishlari olib borilmoqda. Eslatib o'tamiz, ushbu jurnal 2023 yilning oktyabr oyidan ommaviy axborot vositasi sifatida ro'yxatdan o'tgan. Aholining barcha qatlamlariga mo'ljallangan jurnal har 3 oyda bir marotaba, yiliga 4 marta nashr etilishi ko'zda tutilgan. Demak, tez kunda Omina jurnali qo'lingizda. Bizni kuzatib turing, sotuvga chiqishi bilan sizni xabardor qilamiz.